Uy manga, mashina sanga. Nimaga ekan? Ajrashyapmizmi? Hamma narsani o'rtadan bo'lamiz. Ha, sani asl basharingni ajrashayotganimizda ko'ryapman shekilli. Ha? Qanaqa ekan basharam? E, bo'pti. Sadaqa sanga. Uy yarmisi sanga, yarmisi manga. O'sha sadaqa mani haqqim. Mashinani ham yarmi sizga, yarmi menga. Ajrashish o'zi sandakalaga biznes bo'lib qopti shekilli. Ajrashishni siz xohlamasman emas. E, och, tegi past. Ol shuni yarmisini. San to'ygan. Manga qo'lingizni ko'tarmang. O'zi yetar shuncha xo'rlaganingiz. Og'zingni ko'tarma manga, manga qara. Boshida kelganingda ja sipogina qiz eding-ku. O'sha sipo qizni nima qildingiz adasi? E, ming'illama, berdimi o'sha so'ragan narsalaringni. Yarmisi sanga, yarmisi manga o'sha hamma narsani. Qizim, boltani nima qilasan? Meni ham shu bolta bilan chopib ikkiga bo'linglar. Yarmim sizga, yarmim oyimga. Yarmi sanga, yarmi manga.